Payg'ambar alayhissalotu vassalom Abu Musa radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan muttafaqun hadis. Imom Buxoriy va Imom Muslim shayxlar rivoyat qilishgan hadisda Masalul ladzi yadhkuru robbahu wallazi la yadhkuru robbahu masalul hayyi wal mayyit dedilar. Robbisini zikr qiladigan bilan robbisini zikr qilmaydiganning misoli o'lik bilan tirik dedilar. O'lik bilan tirik, jon bilan jonsiz. Robbisini zikr qiladigan qalb, ruh bilan zikr qilmaydiganning misoli xuddi shunaqa. O'lik bilan tirik, hayot bilan halokat.